Assalomu alaykum. Bu tahlilnoma dasturi. Oxirgi ketayotgan ushbu haftada mamlakatimizning nafaqat bugungi kuni, balki istiqboliga ham daxldor muhim voqealarga guvoh bo'ldik. Eng muhimi, yangilanayotgan O'zbekistonni taraqqiy ettirish maqsad qilingan islohotlar ro'yobi yo'lida yanada dadil qadamlar tashlandiki, ularning har biri haqida alohida so'z yuritish lozim. Mavzular tahliliga kirishdan avval hafta manzarasiga muxtasar nazar tashlasak. 9-dekabr kuni prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev meva sabzavotchilikka ixtisoslashgan klasterlar tashkil etish masalalariga boshlangan video selektor yig'ilishi o'tkazdi. Bog' va tokzorlarda hosildorlik juda pastligi, dehqon, qayta ishlovchi va eksportchi korxonalar o'rtasida tizimli hamkorlik yo'lga qo'yilmagani ko'rsatib o'tildi. Dehqonlarga moddiy resurslar va avans mablag'larini o'z vaqtida yetkazib berish, samaradorligi past bog'roqlarni yangilash, hosildorlikni oshirish klasterlarning asosiy vazifasi bo'lishi kerakligi ta'kidlandi. 11-dekabr kuni prezidentimiz davlat ishtirokidagi korxonalarni isloq qilish bo'yicha ustuvor vazifalarga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazdi. 2819 ta korxonaning aksariyati samarasiz ishlayotgani tanqid qilindi. Ularni xatlovdan o'tkazib, rentabilligi, hozirgi quvvati va istiqbolini tahlil qilgan holda 2020-yilga mo'ljallangan aniq reja va takliflar ishlab chiqish bo'yicha topshiriqlar berildi. Xususiylashtirishga oid yondashuvlarni tubdan yangilash zarurligi ta'kidlandi. 12-dekabr kuni mamlakatimiz rahbari joriy yilgi iqtisodiy natijalar tahlili va 2020-yilda ijtimoiy iqtisodiy taraqqiyotni ta'minlash masalalariga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazdi. Mavjud zaxiralarni safarbar etish, ishlab chiqarish hajmini oshirish, neft, gaz, elektr energetikasi, kimyo sanoati va boshqa tarmoqlardagi yirik korxonalarning soliq qarzdorligini bartaraf etish bo'yicha vazifalar belgilandi. 2020-yil uchun belgilangan asosiy rejalarni ta'minlash yuzasidan topshiriqlar berildi. Shu kuni prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Yaponiyaning Nagoya shahri meri Takasi Kawamurani qabul qildi. Davlatimiz rahbari O'zbekiston va Yaponiya o'rtasidagi do'stlik va strategik sheriklik munosabatlari izchil rivojlanayotgani, siyosiy, savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy, bank, moliya, ilmiy texnik va madaniy gumanitar sohalarda hamkorlik kengayib borayotganini qayd etdi. Istiqbolli dastur va loyihalarni amalga oshirishni ilgari surish maqsadida yo'l xaritasini ishlab chiqishga kelishib olindi. 13-dekabr kuni davlatimiz rahbari Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byurosining saylovlarini kuzatish bo'yicha missiyasi rahbari Kayetana de Zuluetani qabul qildi. O'zbekiston bilan Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti va uning tuzilmalari o'rtasidagi konstruktiv hamkorlik jadal rivojlanayotgani mamnuniyat bilan qayd etildi. Kayetana de Zulueta mamlakatdagi saylovlar mutlaqo yangi siyosiy muhitda, salmoqli darajada takomillashtirilgan huquqiy normalar asosida o'tayotganini ta'kidladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 10-dekabr kuni 2020-yil uchun O'zbekiston Respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi qonunni imzoladi. Avvaldan shuni ro'y-rost aytish kerakki, bu kabi hujjat O'zbekistonda birinchi marta qabul qilinmoqda. O'zbekiston tarixida shu vaqtga qadar davlat byudjeti qonun ko'rinishida qabul qilinmagan edi. Aksincha, ko'p yillar davomida byudjet xarajatlari va daromadlari aholidan sir tutib kelindi. Holbuki davlat byudjeti mamlakat, ya'ni xalqning hayotiga bevosita taalluqli masala. Binobarin, byudjetning shakllanishiga hissa qo'shgan, soliqlarini to'lagan fuqarolar umummilliy byudjet qanday taqsimlanganini, qayerga qancha mablag' sarflanganini, nimalar rejalashtirilayotganini bilishga har jihatdan haqli. Mamlakatimizning yangi taraqqiyot bosqichi sari boshlar ekan davlatimiz rahbarining qat'iyati va siyosiy irodasi natijasida islohotlar ortga qaytmaydigan yangilanishlarga aylandi. Xususan, shu paytga qadar davlat byudjeti prezident qarori ko'rinishida tasdiqlab kelingan bo'lsa, prezidentimizning 2018-yil 22-avgustdagi byudjet ma'lumotlarining ochiqligini va byudjet jarayonida fuqarolarning faol ishtirokini ta'minlash to'g'risidagi qaroriga muvofiq byudjet mablag'larining shakllanishi va sarflanishi ustidan parlament hamda jamoatchilik nazoratini o'rnatishning yangicha tartibi belgilandi. Va 2020-yildan boshlab davlat byudjetini qonun sifatida tasdiqlash vazifasi qo'yildi. Ta'bir joiz bo'lsa, 2020-yil uchun O'zbekiston Respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi qonun ana shu prinsipial vazifaning amaldagi ifodasidir. Barcha darajadagi davlat boshqaruvi sektorlarining byudjet javobgarligini oshirishi, byudjet ijro intizomini mustahkamlash, byurokratiyani qisqartirish imkonini yaratishi, shuningdek, mahalliy hokimiyatlarga ko'proq erkinlik berishi bilan ahamiyatli bo'lgan ushbu hujjatning mazmun-mohiyati haqida hozirgi lavhamizda so'z yuritiladi.
İş rejali bo'lsa, samarasi ham yuqori bo'ladi. Shu ma'noda mamlakatning kelgusi bir yilga mo'ljallangan daromad va xarajatlar smetasi, ya'ni byudjeti qanchalik puxta va pishiq bo'lsa, aholi farovonligi yanada oshadi. Yurt ravnaq topadi. Shu o'rinda muhim bir jihatga e'tibor berish kerak. Davlat byudjeti mamlakat, ya'ni xalqning hayotiga bevosita taalluqli masala. Binobarin, byudjetni qabul qilish tartib-taomillari jamiyat va ommaviy axborot vositalari uchun ochiq bo'lishi. Shuningdek, byudjet jarayonida fuqarolarning faol ishtiroki ta'minlangan bo'lishi kerak. Biroq mustaqil davlat sifatida o'z byudjetimizni shakllantirganimizdan boshlab ancha yillar davomida byudjet xarajatlari va daromadlari oddiy odamlardan sir tutib kelindi. Hisobot berishga to'g'ri kelganda davlat byudjeti daromadlari oldingi yilga nisbatan necha foizga o'sgani yoki xarajatlar necha foizga kamayganini keltirish bilan cheklanilar edi. Shu tariqa byudjetning shakllanishiga hissa qo'shgan soliqlarni to'lagan fuqarolar umummilliy byudjet qanday taqsimlanganini, qayerga qancha mablag' sarflanganini bilmay keldi. Bu holat hatto xalqaro doiralarda ham tilga olingan. O'zbekiston yangi taraqqiyot bosqichiga o'tar ekan davlatimiz rahbari qat'iyat va sabot bilan ochiqlik va oshkoralikni ta'minlash masalasiga katta e'tibor qaratdi. O'tgan 3 yil mobaynida jamiyatimizning ijtimoiy-iqtisodiy hayotidagi juda ko'p o'zgarishlarning tub mohiyatida ana shu tashabbuslar mujassam. Prezidentimizning siyosiy irodasi sababli bu islohotlar bugun ortga qaytmaydigan yangilanishlarga aylandi. Buni so'z yuritayotganimiz mavzu davlat byudjeti ochiqligi misolida ham ko'rsatish mumkin. Ya'ni shu paytga qadar mamlakatimizda davlat byudjeti prezident qarori ko'rinishida tasdiqlab kelingan bo'lsa, davlatimiz rahbarining 2018 yil 22 avgustda qabul qilingan byudjet ma'lumotlarining ochiqligi va byudjet jarayonida fuqarolarning faol ishtirokini ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorda byudjet mablag'larining shakllanishi va sarflanishi ustidan parlament hamda jamoatchilik nazoratini o'rnatishning yangi tartibi belgilandi. Jumladan 2020 yildan boshlab davlat byudjetini qonun sifatida tasdiqlash vazifasi qo'yildi. O'tgan qisqa davrda davlat byudjeti qonun sifatida tasdiqlanadigan rivojlangan mamlakatlarning tajribasi o'rganildi. Xalqaro moliya institutlari, jumladan Xalqaro valyuta jamg'armasi ekspertlari bilan birgalikda yangi qonun loyihasi ishlab chiqildi. Mamlakatimizda yangi qabul qilingan qonun asosiy moliyaviy hujjatimiz bilan bog'liq barcha savollarga oydinlik kiritdi. Shu paytga qadar mavhum bo'lib kelgan ma'lumotlarning keng jamoatchilik, jumladan mahalliy va xorijiy ommaviy axborot vositalari uchun ochiqligini ta'minladi. Parlament palatalari tomonidan ma'qullangan 5 bob 28 moddadan iborat 2020 yil uchun O'zbekiston Respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining qonunini prezidentimiz 9 dekabr kuni imzoladi. Mazkur qonun bilan davlat byudjeti ishtirokchilarining vakolatlariga sezilarli darajada o'zgartirishlar kiritildi. 2020 yildan boshlab davlat byudjetining nazorati, davlat byudjetini tuzish, davlat byudjeti mablag'larini taqsimlash, tasdiqlash Oliy Majlis palatalari vakolatlariga o'tdi. Qaram prezidentimiz tashabbuslari bilan ularini topshiriqlariga asosan qonun 2020 yilining byudjeti birinchi marta qonun bilan qabul qilinyapti. Bu albatta o'zini ahamiyatini beradi, chunki qonunga xohlagan paytda xohlagan o'zgartirish kiritish imkoniyati yo'q. Bu masala yuzasidan hukumat tomonidan, parlament tomonidan qariyb 1 yil davomida ish olib borildi. Chet ellik mutaxassislar, ekspertlar jalb qilindi, deputatlar tomonidan uni ishlab chiqilishida ham bevosita ishtirok etildi. Aytish kerakki, mana bu yil 2020 yil qabul qilinayotgan byudjet bu nafaqat ochiqlikni ta'minlash bilan bog'liq. Bu birinchidan mamlakatda olib borilayotgan, mana so'nggi 3 yilda olib borilayotgan umumiy barcha islohotlar qatorida iqtisodiy islohotlarning eng markaziy nuqtasi hisoblanadi.
Endilikda davlat byudjeti xarajatlari sohalar kesimida emas, vazirlik va idoralar kesimida tasdiqlanmoqda. Jumladan, respublika byudjeti xarajatlari 56 ta vazirlik va idoralar kesimida tasdiqlangan. 2020-yil uchun O'zbekiston Respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi qonun loyihasi parlament palatalari va keng jamoatchilik muhokamasidan o'tdi. Mamlakatning bosh moliyaviy hujjati hisoblanuvchi davlat byudjeti har bir fuqaroga bevosita va bir vosita aloqadorligi nuqtai nazaridan qonun loyihasining muhokamalari jonli, qizg'in kechgani tufayli deyarli har bir norma bahs-munozaralar keltirib chiqardi. Byudjetni qabul qilishda ham ayrim bandlar bo'yicha kerak bo'lsa hukumat oldiga deputatlar tomonidan juda ham jiddiy savollar qo'yildi. Misol uchun o'sha ta'lim, o'rta ta'lim muassasalariga ajratilayotgan mablag' haqida biz hozir maktablarimizni ahvolini bilamiz, ko'p maktablarni moddiy texnika bazasini yanada mustahkamlash uchun ajratilayotgan 90 milliard kam bo'lganligi uchun deputatlar yana 50 milliard, ya'ni ko'paytirish maqsadini taklif etishdi. Bunga Vazirlar Mahkamasi bilan birgalikda konstruktiv muloqot qilib, ikkinchi o'qishgacha bo'lgan, birinchi va ikkinchi o'qish kecha bo'lgan davrda keng muhokamalar jarayonida bu masala to'g'ri ekanligi amin bo'ldi va bunga o'zgartirish kiritildi. Qonun loyihasi tashabbuskorlari tomonidan yuridik shaxslardan olinadigan foyda solig'i respublika byudjetiga o'tkazilishi taklif etilgan edi. Deputatlarning bu tartib mahalliy hokimliklarning tadbirkorlik subyektlarini tashkil etishga bo'lgan qiziqishini kamaytirishi mumkin degan fikridan kelib chiqib, yuridik shaxslardan olinadigan foyda solig'i tushumlarining mahalliy byudjetlarga 50% qoldiriladigan bo'ldi. Agar biz yuridik shaxslarning foyda solig'ini respublika byudjetiga to'liq o'tkazadigan bo'lsak, mahalliy hokimliklar yangi korxonalarni, yangi tadbirkorlik subyektlarini tashkil qilish, ularni rivojlantirishdan manfaatdorligi bo'lmay qolishini inobatgan holda, demak, Toshkent shahri bo'yicha 5%, Toshkent viloyati bo'yicha 34%, Qoraqalpog'iston Respublikasi va boshqa viloyatlar bo'yicha 100% foyda solig'ini mahalliy byudjetlarga tushishi bo'yicha, demak, o'zgarishlar kiritildi. Prezidentimiz O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganining 27 yilligiga bag'ishlangan tantanali marosimdagi ma'ruzasida ushbu masalaga to'xtalib, yakunlanayotgan yilda davlat byudjeti ilk bor keng muhokama etilib, ochiqlik va oshkoralik ruhida qabul qilinganini, unda turli vazirlik va idoralar har bir so'mni nimaga va qanday xarajat qilishi aniq ko'rsatib berilganligini ta'kidladi. Fuqarolarimiz va deputatlarimiz bildirgan fikrlar asosida maktablarga mebel va kompyuterlar xarid qilish uchun byudjet xarajatlarini qisqartirish hisobidan 50 milliard so'm qo'shimcha mablag' ajratildi. Bunday ijobiy holat bizning tajribamizda birinchi marta yuz berayotganini alohida qayd etish lozim, dedi prezidentimiz. Davlat byudjeti mablag'lari bu xalqning mablag'laridir. Parlament vakillari, deputatlarimiz esa bevosita xalq vakili sifatida endilikda ushbu mablag'larni taqsimlash va kelgusida vazirlik va idoralardan mablag'larning ishlatilishi to'g'risidagi hisobotlarni qabul qilish, ya'ni so'rab olish huquqiga ega bo'ldilar. Oldin byudjetni ijrosi bo'yicha sohalar bo'yicha taqsimlanayotganda vazirliklarni byudjet mablag'larini ishlatilish ustidan nazorat faqat Moliya vazirligi tomonidan amalga oshirilar edi. Hozir yangi qonun bilan Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga respublika byudjet mablag'laridan foydalanadigan vazirliklarning hisobotlarini eshitib borish vakolati ham alohida qonun bilan belgilab berilyapti. Ushbu qonun bilan har bir vazirlik va idora endilikda birinchi darajali byudjet mablag'larini taqsimlovchilar hisoblanadi. Ikkinchi darajali byudjet mablag'larini taqsimlovchilar bu birinchi darajali byudjet mablag'larini taqsimlovchilarga biriktirilgan. Hududiy byudjet mablag'larini taqsimlovchilar esa bevosita hududlardan, ya'ni mahalliy byudjetlardan mablag' oluvchi boshqarmalar, tashkilotlar hisoblanadi. 2020-yil uchun respublika byudjetidan birinchi darajali byudjet mablag'larini taqsimlovchilarga ajratiladigan mablag'lar 100 trillion 830 milliard 566 butun 10.4 million so'mni tashkil etadi. Misol uchun Xalq ta'limi vazirligiga 18 trillion 616 milliard 652 butun 10.2 million so'm ajratiladi. Yana bir e'tiborga molik muhim narsa 2020-yildan xalq ta'limi tizimidagi o'qituvchilarning ish haqqi va unga tenglashtirilgan to'lovlari respublika byudjetidan to'lanishi belgilab qo'yildi. Bu birinchidan
xalq ta'limi tizimidagi xodimlarni ish haqqilarini kafolatlangan moliyalashtirish manbalaridan o'z vaqtida to'lovini ta'minlashga xizmat qiladi. Davlat budjeti bilan vazirlik kesimida tasdiqlanishi bu o'z navbatida tizim soha vazirliklarini moliyaviy mustaqilligini yanada oshirishga bo'lgan birinchi qadam hisoblanadi. Bundan tashqari qonun bilan mahalliy budjet mablag'lari mahalliy kengash deputatlari tomonidan tasdiqlanishi belgilab qo'yildi. Bugungi kunda xalq ta'limi tizimiga respublika budjetidan tashqari mahalliy budjetdan ham mablag'lar ajratilishi ko'zda tutilmoqda. Taxminiy hisob-kitoblarga ko'ra 2020 yilda ajratiladigan jami mablag'lar respublika va mahalliy budjetni ham inobatga olgan holda 2019 belgilangan parametrlarga nisbatan qariyb 24% oshganligini ta'kidlashimiz mumkin. Oldingi yillar tajribasiga nazar tashlaydigan bo'lsak, davlat byudjeti xarajatlarining yarmidan ko'pi aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga yo'naltirilgan. Sog'liqni saqlash muassasalariga barcha manbalar hisobidan ushbu qonunga muvofiq 14.8 trillion so'm mablag' ajratilishi ko'zda tutilgan. Bu joriy yilga nisbatan salkam 22%dan ko'proq. Ushbu mablag'lar hisobiga barcha bo'g'indagi sog'liqni saqlash muassasalari xodimlarini, oylik ish haqqilari, aholimizga ko'rsatiladigan tez tibbiy yordam uchun zarur bo'lgan dori vositalari, shu bilan bir qatorda sog'liqni saqlash tizimidagi muassasalarni eng zamonaviy asbob-uskuna va tibbiy anjomlar bilan jihozlash ko'zda tutilgan. Ijtimoiy ahamiyatga molik kasalliklarni davlat tomonidan kafolatlangan bepul xizmatini ko'rsatish uchun joriy yilda 290 milliard ajratilgan bo'lsa, keyingi yilda byudjetdan 730 milliardga yaqin pul ajratilishi ko'zda tutilgan. Yangi byudjet tizimi bilan ko'plab yangiliklar joriy etilmoqda. Eng muhim o'zgarishlardan biri markazlashgan byudjet siyosatidan voz kechilishidir. Bu tabiiyki, har bir hududning o'ziga xosligidan kelib chiqib, ijtimoiy, madaniy, ma'rifiy, ta'lim, sog'liqni saqlash sohalaridagi mablag' bilan bog'liq muammolarni bartaraf etish, ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiyotga erishish, aholining turmush farovonligini yanada yuksaltirish imkonini beradi. Bu rivojlangan davlatlar tajribasida sinovdan o'tgan jarayon. Eng katta yaratib berilayotgan imkoniyat belgilab qo'yilgan tushumlardan, byudjetga, mahalliy byudjetlarga tushumlardan ortiqcha tushumlar kirishga imkoniyatlar tug'iladigan bo'lsa, endi uni respublika byudjetiga olib qo'yilmaydi. U mahalliy byudjetni o'zini ixtiyorida qoladi. O'zi ana shu lozim topgan joylarga xarajat qilish imkoniyatiga ega. Agar biz ochiqligiga erishsak, shaffofligiga erishsak, odamlarni ishonchiga erishiladigan bo'lsa byudjet jarayonlari, bizda byudjetga tushiladigan tushumlar yanada ko'payishiga nafaqat endi bu maoshlar yoki nafaqalar ko'rinishida, balki investitsiya jarayonlariga, ijtimoiy iqtisodiy muammolarni hal qilishlarga katta-katta sarmoyalar qo'yishga xizmat qiladi degan umiddamiz. Yangi tartibga ko'ra, endilikda mamlakatimizda ishlab chiqarilgan yangi avtotransport vositalarini xarid qilganda ishlab chiqaruvchilar tomonidan to'lanadigan 3% miqdordagi yig'im ham mahalliy byudjetga tushadi. Shuningdek, mobil aloqa xizmatlari uchun belgilangan aksiz solig'i ham o'tkaziladi. Bundan tashqari, qo'shilgan qiymat solig'i va yuridik shaxslardan olinadigan foyda solig'i bo'yicha prognozdan orttirib bajarilgan qismi to'liq hududlarda qoldiriladi. Tumanimiz o'ziga 7 milliarddan ortiq pul qolyapti. Bu nima degani? Oldingi paytda buni andaqa bir sharoit bo'lmagan. Prezidentimizga katta rahmat aytamiz. Hozir mana tuman hokimlarining ham qo'lini uzun qilib qo'ydi. Sababi ijtimoiy sohalarda aholini muammolarini yechilishda bu juda katta keng islohot amalga oshirilishi bizga qo'l kelyapti. Oddiy bitta narsani aytadigan bo'lsak, hozir 1 milliard 220 milliondan ortiq tumanimizda qishga tayyorgarligi bo'yicha ishlarni amalga oshirdik. Ichimlik suvlarini tarmoqlarini tortishga 550 milliondan ortiq ichki o'zimizning muammolarimizni hal etishimizga bu juda katta qo'l kelyapti. Yana bir yangilik, 2020 yildan boshlab mahalliy byudjetlarning qo'shimcha daromadlari kengashlar tomonidan ma'qullangan yo'nalishlarga ajratiladi. Qabul qilingan byudjet qonuni bizni o'rta muddatli byudjetlashtirishga o'tish uchun yaxshi qadamlardan bittasi bo'ldi. Butun dunyo rivojlangan mamlakatlarining barchasi o'rta muddatli byudjetlashtirishga o'tildi. Bu nima beradi? Bu chetdan kelayotgan investorga o'ziga nisbatan nafaqat o'ziga nisbatan bo'lgan ishonchni, davlat
davlat siyosatiga nisbatan bo'lgan ishonchni ham uyg'onishiga olib keladi. Kelayotgan investor 3 yil davomida qanday o'zgarishlar bo'lishi, soliqlar qanday tartibda amal qilishi, unga nisbatan bo'ladigan soliq yuki darajasi qancha bo'lishini bilishi bu har qanday xorijiy investor uchun muhim ko'rsatkichlardan biri hisoblanadi. Bu o'zgarishlar O'zbekistonning 2020-yilda xalqaro byudjet hamjamiyatining byudjet ochiqligi indeksida ishtirok etishiga zamin yaratadi. Byudjet ochiqligi indeksida ishtirok etish esa mamlakatimizning investitsion jozibadorligini oshiradi. 2006-yilda joriy etilgan byudjet shaffofligi bo'yicha indeksda yuqori o'rinlarda turgan Norvegiya, Shvetsiya, Kanada, Avstraliya va shu kabi bir qator rivojlangan davlatlarda aholining yashash standartlari anchagina yuqori hisoblanadi. Bu shundan dalolat beradiki, byudjet shaffofligini oshirish aholining yashash standartlarini ham oshirishga xizmat qiladi. Ushbu ma'lumot hozirgi kunda yurtboshimiz tashabbusi bilan O'zbekistonda byudjet shaffofligini oshirishga qaratilgan islohotlarning naqadar to'g'ri hamda oqilona ekanligidan dalolat beradi. Endilikda fuqarolar o'zlari tomonidan to'langan soliqlar hamda majburiy to'lovlar orqali shakllantirilgan davlat byudjeti mablag'larining taqsimlanishida hamda sarflanishida nazorat qilishlari hamda kuzatib borishlari mumkin. Va vaqti kelganda bilvosita parlament orqali ushbu mablag'larning boshqarilishida ishtirok etishlari ham mumkin. Davlat byudjetining vazirlik va idoralar kesimidagi xarajatlari umuman byudjet qanday bo'lsa, shundayligicha shaffof holda jamoatchilikka birinchi marotaba oshkor etilyapti. Bu haqiqat va prezidentimiz olib borayotgan ochiq siyosatning mevasidir. Bu xorijiy ommaviy axborot vositalarida ham e'tirof etilmoqda. Misol uchun 22 noyabr kuni vestiturkiya.com saytida O'zbekiston quyi palatasi tarixida ilk bor davlat byudjetini qonun ko'rinishida tasdiqlangani ma'lum qilinar ekan, mazkur byudjet qonuni nafaqat parlament amaliyotida balki mamlakat tarixida yangi institut bo'lganligi ta'kidlangan. ekipress.com saytida ham O'zbekiston ilk bor qonunlashtirilgan byudjetga ega bo'lganligi haqida xabar berilgan. Qanchalik byudjetimiz, mablag'larimiz jarayon ochiq bo'ladigan bo'lsa, respublikamizga kelayotgan investorlarni investitsiya olib kirishga shunchalik ochiqlik e'lon qilinadi va hech qanday mablag', hech qanday ko'rsatkichlar bizada yashirilmayotganligi va o'sha chet el investorlarini respublikamizga bo'lgan ishonchini oshirishga albatta bu qonun bilan byudjetni qabul qilinishi albatta o'zini ijobiy ta'sirini beradi. Muxtasar aytganda, mamlakatimiz tarixida birinchi marta davlat byudjeti va davlat maqsadli jamg'armalari byudjetlari qonun tarzida tasdiqlanishi davlat moliyasini boshqarishni demokratlashtirish bo'yicha qo'yilgan katta qadam bo'ldi. Bu kelgusida O'zbekistonning xalqaro maydondagi nufuzini oshirish barobarida xorijiy investitsiyalarga keng yo'l ochadi. Rivojlangan davlatlar va yirik kompaniyalar bilan moliyaviy hamkorlikning yangi bosqichlarini boshlab beradi. Xalqimiz farovonligi uchun bu tarifni bugun mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarga ham ushbu yangilanishlarning huquqiy asosi bo'layotgan qonun hujjatlariga ham qo'llashimiz mumkin. Zotan har bir tashabbus eng avvalo huquqiy jihatdan asoslanmog'i va hayotga tatbiq etilmog'i lozim. O'tayotgan haftada ham hammamiz va har birimiz uchun daxldor bo'lgan hujjatlar imzolandi. Dasturimizni ana shu hujjatlar sharhi bilan davom ettiramiz. 9 dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev byurokratik to'siqlarni yanada qisqartirish hamda davlat organlari va tashkilotlari faoliyatiga zamonaviy boshqaruv tamoyillarini joriy qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni imzoladi. Qarorga muvofiq 2020-yil 1-yanvardan boshlab mahalliy ijro etuvchi hokimiyat organlarining alohida funksiya va vakolatlari tegishli davlat boshqaruv organlarining hududiy bo'linmalariga o'tkaziladi. Mazkur hujjatga ko'ra davlat organlari va tashkilotlari jami 28 turdagi hujjatlarni fuqarolardan talab qilishiga, fuqarolarning o'zini-o'zi boshqarish organlari tomonidan esa ularning berilishiga yo'l qo'yilmaydi. Shuningdek, 9 dekabr kuni mamlakatimiz prezidentining O'zbekiston Respublikasi yo'l xo'jaligi tizimini chuqur isloq qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni hamda yo'l sohasini boshqarish tizimini yanada takomillashtirishga doir chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Farmonda belgilangan vazifalardan kelib chiqib, 2030-yilgacha avtomobil yo'llarini rivojlantirish strategiyasi ishlab chiqiladi. 2020-yil 1-yanvardan boshlab avtomobil yo'llarini loyihalashtirish, qurish, rekonstruksiya qilish va kapital ta'mirlash, shuningdek yo'l qurilish ishlarini texnik nazorat qilish uchun yangi boshlanadigan obyektlar bo'yicha shartnomalar faqat davlat xaridlari to'g'risidagi qonun hujjatlariga muvofiq o'tkaziladigan tanlov yakunlari bo'yicha tuziladi.
11 dekabr kuni davlatimiz rahbarining meva sabzavotchilik va uzumchilik tarmog'ini yanada rivojlantirish sohada qo'shilgan qiymat zanjirini yaratishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror qabul qilindi. Qarorga muvofiq meva sabzavot va uzum mahsulotlarini yetishtirish, qayta ishlash va eksport qilishda klaster va kooperatsiya tizimini rivojlantirishning yangi mexanizmlari joriy etiladi. Shuningdek, meva sabzavotchilikka ixtisoslashgan 55 ta tumandagi mavjud bog' va tokzorlar xatlovdan o'tkaziladi. 13 dekabr kuni prezidentimiz konstitutsiya va qonun ustuvorligini ta'minlash, bu borada jamoatchilik nazoratini kuchaytirish hamda jamiyatda huquqiy madaniyatni yuksaltirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorni imzoladi. Hujjatga ko'ra 2020 yil 1 apreldan boshlab shaxsni ushlab turish, unga protsessual huquqlarini tushuntirish, himoyachidan voz kechish harakatlarini majburiy tarzda video tasvirga tushirish tartibi joriy etiladi. Shuningdek, 2020 yilning 1 martidan boshlab aholi maskanlarining me'moriy qiyofasini tubdan yangilash va obodonlashtirish, shuningdek, ularda kompleks qurilish va rekonstruksiya qilish ishlarini amalga oshirishga oid qarorlar dastlab o'sha hududdagi aholi o'rtasida muhokama qilinib, jamoatchilik ekspertizasidan o'tkaziladi. Yoqilg'i energetika, neft, gaz, kimyo, transport va boshqa sohalarda davlat ishtiroki yuqori darajada saqlanib qolayotgani, ularni bozor mexanizmlari asosida rivojlantirish, investitsiyalar jalb etishga to'sqinlik qilmoqda. Mavjud tizimni tartibga solish maqsadida iqtisodiyotni boshqarishda davlat aralashuvini keskin kamaytirish lozim. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti. Innovatsiya va samaradorlik. Bugun qaysi sohani olmang, u agrar tarmoq va sanoat bo'ladimi, ta'lim va sog'liqni saqlash sohasi bo'ladimi? Barchasida zamonaviy yondashuvlardan keng foydalanish, yuqori samaradorlikka erishish lozim bo'lyapti. Butun dunyo amal qilayotgan mezon aslida shundan iborat. Bordi-yu katta-katta hududni egallagan minglab odamlar band bo'layotgan yirik-yirik korxonalar o'z faoliyatini zamonga moslashish choralarini ko'rmasa, samarali boshqarish uslublarni qo'llamasa-chi, unda bunday korxonaning foydasidan zarari katta bo'lishi turgan gap. Prezidentimiz 11 dekabr kuni davlat ishtirokidagi korxonalarni isloh qilish natijadorligi va bu yo'nalishdagi ustuvor vazifalarga bag'ishlangan yig'ilishda ayni shu masalani tanqidiy tahlil qildi. Ma'lum bo'lishicha, bugungi kunda mamlakatimizda 2819 ta davlat ishtirokidagi korxonalar mavjud bo'lib, ularning aksariyati eski usulda unumsiz ishlagani sababli hatto dividend to'lay olmadi. Albatta, bugungi zamon talabi qolaversa, hamma sohada yangilanish bo'y ko'rsatayotgan yurtimizda ish uslubini bu tarzda davom ettirishni oqlab bo'lmaydi. Shu bois yig'ilishda kam samara korxonalarni isloh qilish yoki tugatish, saqlash yoki xususiy sektorga berish masalasini o'rganish bo'yicha yangi vazifalar belgilandi. Xo'sh, bu jarayonda nimalarga e'tibor qaratiladi? Korporativ boshqaruvni keng joriy etish, samaradorlik ko'rsatkichlarini aniqlashning zamonaviy tendensiyalari nimalardan iborat? Hozirgi lavhamizda shu kabi savollarga javob izlanadi. Investitsiya muhitini yaxshilash, valyuta va narx siyosatini liberallashtirish, xususiylashtirish va iqtisodiyotda davlatning rolini qisqartirish. Bu yangilanayotgan O'zbekistonning yangi iqtisodiy siyosati, so'nggi 3 yillikdagi eng muhim islohotlar. Davlatimiz rahbarining iqtisodiyotni erkinlashtirish borasidagi sa'y-harakatlari dunyo ishbilarmon doiralari e'tiborida. Ha, bugun yangi yondashuv, yangicha qarashlar orqali taraqqiyot sari qadam tashlanmoqda. Zero, bu zamon bilan hamnafas bo'lishning eng muhim sharti. Shuning uchun qisqa muddat davomida mamlakat iqtisodiyotini erkinlashtirish bo'yicha o'nlab farmon va qarorlar qabul qilinib, bu borada amaliyotga yangi mexanizmlar joriy etildi. Jumladan, iqtisodiyotda davlatning ishtirokini bosqichma-bosqich kamaytirish maqsadida prezidentimiz iqtisodiy rivojlanish sohasida davlat siyosatini amalga oshirish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risida farmonni imzoladi. Davlatimiz rahbari tomonidan qabul qilingan davlat aktivlarini boshqarish, monopoliyaga qarshi kurashni tartibga solish tizimini va kapital bozorni tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmon islohotlarni yanada jadallashtirdi. Joriy yilning 11 dekabr kuni mamlakatimiz rahbari huzurida davlat aktivlarini samarali boshqarish masalalari tahlil qilinib, mutasaddilarga bu yo'nalishdagi ustuvor vazifalar belgilab berildi. Xususan prezidentimiz xususiylashtirishga oid yondashuvlarni tubdan yangilash, bu borada bozor iqtisodiyotiga xos va mos tizimga o'tish zarurligini ta'kidladi. Zero, xorij tajribasiga ko'ra, iqtisodiyotning raqobatbardosh va samarali bo'lishida bozor munosabatlari muhim o'rin tutadi. Masalan, 1990 yillarda Vengriya iqtisodiyoti og'ir ahvolda edi. Tabiiyki, davlat korxonalarining samaradorligi ham past darajada bo'lgan.
1998-yilda Vengriyaning eng yirik 10 eksportchi kompaniyasining 7-tasi xorijiy sarmoya asosida tashkil etilgan korxonalarga aylandi. Davlat aktivlarini sotuvga qo'yish bo'yicha Polsha tajribasi ham e'tiborga molik. 1990-yillarda mamlakatda 555%ga teng gipperinflyatsiya kuzatilgan va hukumat iqtisodiyotni erkinlashtirish bo'yicha islohotlarga qo'l urdi. Natijada Polsha iqtisodiyotidagi davlat ishtiroki 81.2%dan 25%gacha qisqardi. Bu ko'rsatkich hozirda Qozog'istonda 35%, Rossiyada 33%, Xitoyda 23-28%, bozor iqtisodiyoti rivojlangan mamlakatlarda 18-20%dan iborat. Xo'sh, bu borada mamlakatimizda qanday vaziyat hukmron? Jahon bankining tahlillariga ko'ra, iqtisodiyotimizda davlat ulushi hanuzgacha yuqoriligicha qolmoqda va bugungi kunda 55%ni tashkil etadi. O'zbekiston eksportining 36.3% aynan davlat ishtirokidagi korxonalar tomonidan amalga oshirilyapti. Qolaversa, mamlakatdagi band aholini 18% davlat ishtirokidagi korxonalarda mehnat qilmoqda. Yana bir ma'lumot. Mamlakatdagi monopolist korxonalarning 79% davlat ishtirokida tashkil etilgan korxonalardir. Eng yomoni, xususiy sektor muvaffaqiyatli faoliyat ko'rsatayotgan tarmoqlarda ham hanuzgacha davlat ishtirokidagi korxonalarni uchratish mumkin. Misol uchun, sog'liqni saqlash tizimida 49 ta dezinfeksiya stansiyalari, 14 ta stomatologiya poliklinikalari mavjud. Vaholanki, mazkur yo'nalishlarda xususiy korxonalar ancha samarali xizmat ko'rsatmoqda. Shuningdek, davlat ishtiroki mutlaqo zarurat bo'lmagan turizm, savdo, qurilish, farmatsevtika kabi sohalarda ham saqlanib turibdi. Boshqacha aytganda, ularning bari iqtisodiy taraqqiyotga tushov bo'luvchi ko'rsatkichlar. Shu boisdan prezidentimiz tashabbusi bilan davlat mulkini xususiylashtirishda avval qo'llanilmagan mexanizmlar joriy etildi. Endilikda xususiylashtirish dasturlari har bir hudud yoki iqtisodiyotning alohida tarmog'i kesimida qabul qilinmoqda. Bu borada Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar va Toshkent shahri hokimliklari, xalq deputatlari kengashlariga vakolatlar berildi. Yana bir yangilik shundaki, davlat mulki obyektlari baholanmasdan 1 so'm boshlang'ich qiymatda auksion savdolariga qo'yilmoqda. Bundan tashqari, davlat rahbari davlat organlariga xususiylashtirish natijalarini qayta ko'rib chiqish tashabbusi bilan chiqishini ta'kidlab qo'ydi. Mavzu yuzasidan suhbat uyushtirish maqsadida studiyamizga Davlat aktivlarini boshqarish agentligi direktori Bekenov Sunnatulla Husanovich hamda Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi raisi Sharipov Najmiddin Shuhratovichni taklif etganmiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu. Sunnatulla Husanovich, 11-dekabr kuni prezidentimiz tomonidan o'tkazilgan yig'ilishda davlat ishtirokidagi korxonalarning samarasiz faoliyati tilga olib o'tilgan edi va jumladan davlatimiz rahbari davlat ishtirokini hech zarur bo'lmagan sohalarda ham saqlab turmiz deya bu holatni jiddiy tanqid qilib o'tgan edi. Samaradorlik darajasini pastligi sababini bilmoqchi edik va umuman davlat ishtirokidagi korxonalar bugun mamlakat iqtisodiyotida qanday rolga ega? Darhaqiqat yurtboshimiz iqtisodiyotimiz uchun eng muhim masalani ko'tardilar. Bu ham bo'lsa davlat aktivlarini samaradorligini yana oshirishga qaratilgan davlat ishtirokidagi korxona birinchi navbatda samarali ishlash kerak. Agar biz buni tahlil ko'radigan bo'lsak, bugungi kunda davlat ixtiyoridagi korxonalar bu talablardan ancha yiroq. Buni tan olishimiz kerak va yurtboshimiz davlat ishtirokini hech zarur bo'lmagan sohalarda ham saqlab turibmiz degan o'rinli tanqid qildilar. Xususiy sektor tomonidan amalga oshirayotgan xizmatlar yoki bo'lmasa ishlab chiqarayotgan mahsulotlarni davlat ishtirokida saqlash hojati yo'q. Masalan, sanpidinstansiya qoshidagi unitar korxonalar. Ular joyiga chiqqan holda zararsizlik xizmatlarini amalga oshiradi. Vaholanki, bugungi kunda bu yo'nalishda xususiy sektor ancha rivojlangan. Najmiddin Shuhratovich, aynan bu tahlillar sizni ham befarq qoldirmaydi. Bashar shunday ekan, mazkur yo'nalishda oxirgi yillarda nima o'zgarishlar sodir bo'lyapti, qanday choralar ko'rilmoqda? Tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, hozirgi kunga kelib, respublikamizda 4300 ta davlat ishtiroki bilan tashkil etilgan korxonalar mavjud. Ya'ni davlat ishtiroki bevosita va bilvosita. Yalpi ichki mahsulotda bu korxonalar ulushi 55% tashkil qiladi. Masalan, Rossiyada 33% tashkil qiladi. Italiyada 10%, Angliya, Germaniyada 4% tashkil qiladi. Bu degani bizga shu ulushni shu darajagacha yetkazishni ta'minlashimiz kerak. 4300 ta korxonani to'liq tahlil o'tkazib, qaysi korxonalar xususiy sektor bilan raqobatlashyapti, qaysi korxonalar imtiyozlarning hisobiga boshqa korxonalarni bozorga kirib kelishga to'sqinlik qilyapti. Hamma ko'rsatkichlardan kelib chiqib biz tahlil o'tkazib, bosqichma-bosqich ushbu korxonalarni xususiy sektorga berishimiz kerak. Birinchi navbatda qanday sohalar va tarmoqlarda xususiy sektor jalb qilinadi? Yurtboshimiz oldimizga qo'yayotgan asosiy maqsad davlat korxonalarini samarali ishlatishni ta'minlash. Xususiylashtirish
bu samarali ishlatishni bitta instrumenti desak bo'ladi. Xususiylashtirishni asosiy maqsadi bu o'sha korxonalarni sotib byudjetga pul tushirish emas. Xususiylashtirishni asosiy maqsadi shu korxonalarni samarali ishlab ketish, ish joylarini saqlab qolish, ishlab chiqarayotgan mahsulotlarni raqobatdoshligini yanada yuqori pog'onaga olib chiqishdan iborat. Agar bu strategik ahamiyatga korxona bo'lsa, unga strategik investorlarni jalb qilishimiz kerak. Ya'ni ochiqlik, shaffoflik asosida strategik investorlarning orasida tender asosida biz tanlashimiz kerak. Xususiy sektor bemalol u sohani olib ketadigan bo'lsak, davlat ishtiroki erta kamayish kerak va kerak bo'lsa butunlay ketish kerak. Shuni ta'kidlash kerakki, davlat ishtirokidagi korxonalar o'z-o'zidan raqobat muhitiga ham ta'sir ko'rsatadi. Ushbu jihatni tahlil qilamiz. Umuman davlat korxonalari raqobat to'g'risidagi qonun hujjatlariga qay darajada rioya qilmoqda? Monopolist va tabiiy monopoliya subyektlari korxonalari davlat reyestri mavjud. Ushbu reyestrda hozirgi kunda 331 ta korxona qayd etilgan. 90% bu davlat ishtiroki bilan tashkil etilgan korxonalar. Ularda iste'molchilar huquqlarini buzish imkoniyatlari yoki raqobatni cheklash imkoniyatlari yuqori. Agar bu yilni statistikasini agar keltiradigan bo'lsak, 2300 holatda monopoliyaga qarshi qonunchilik normalari va iste'molchilar huquqlarini himoya qilish normalari buzilgan va bularning aksariyati, ya'ni 70% bu davlat korxonalari va davlat organlari tomonidan amalga oshirilgan. 58 ta holatda monopolist korxonalar tomonidan iste'molchilarga nisbatan 250 milliard so'mlik asossiz daromadlar olinganligi aniqlandi. Va albatta bu olingan daromadlar o'sha iste'molchilarga qaytarib berildi. Bularni qisqartirish uchun bu bozorda raqobatni rivojlantirishimiz kerak. Misol tariqasida bizani reyestrimizda 23 ta hozirgi kunda yog' moy mahsulot ishlab chiqaradigan korxonalar qayd etilgan. Bu korxonalarga shu kunga qadar bir shunaqa preferensiya berilganki, oldin bularni asosiy iste'mol mahsuloti, xomashyosi bu chigit. Chigitni faqat shu 23 ta korxonalarga taqsimlangan. Boshqa korxona ola olmas edi. Shu 20 ta xususiy korxonalar bu mahsulotdan foydalana olmas edi. Prezidentimizning qarorlariga asosan bu bozorni erkinlashtirdik. Ya'ni o'sha yog' moy mahsulotini ishlab chiqarish imkoniyati bo'lgan korxonalar birja orqali sotib olib, endilikda shu raqobat asosida shu bozorga kirishi mumkin. O'z navbatida sekin-sekin bu bozor rivojlanishga olib kelyapti. Preferensiyalar, imtiyozlar berilgan. Ana o'sha imtiyozlarni biz bekor qilishimiz kerak. O'sha bo'lgan monopolistlarga. Hamkasblarimiz iqtisodiyotda davlat ishtirokini kamaytirish borasida o'rganishlarni amalga oshirishdi va bir vaqtning o'zida O'zbekistondagi bu borada olib borilayotgan islohotlarni tahlil qilib ko'rishgan. Hozir mazkur lavhani tomosha qilib, keyin yana fikrlaringizga qaytamiz. Marhamat. Siz tasvirda ko'rayotgan ushbu korxona Surxondaryo viloyatining Sherobod tumanidagi chekka tog'li hududda joylashgan. 3 yil avval ham bu hududlar tashlandiq yer maydoni va bo'sh turgan binolardan iborat edi xolos. Xususiy sektorni qo'llab-quvvatlashning yangi formatlari amaliyotga joriy etilgach, mazkur hudud ham egalik bo'ldi. 5 gektar yer maydoni va bo'sh turgan binolar tadbirkorlarga 2 yilda 15 milliard so'mlik investitsiya kiritish sharti bilan nol qiymatda taqdim etildi. Natijada korxona 2,5 million AQSh dollar miqdoridagi zamon va texnologiyalar bilan jihozlandi va noyob pardozlash qurilish materiallari granit va gabbro toshlarini ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Bank sohasidagi, soliq sohasidagi islohotlar tadbirkorga ishlash uchun sharoit yaratib berdi. Bu sharoitdan oqilona foydalanish biz o'zimizning majburiyatimiz deb bilamiz tadbirkor sifatida. Qachonlardir bu zavodlar qurilib, keyinchalik foydalanmasdan qolib ketganligi to'g'risida bizda ma'lumot bor. Kelib tanishdik, qondi o'rgandik, o'zimizda ham bu narsaga qiziqish uyg'ondi. Kecha bo'sh turgan bino bugun asbob-uskuna bilan to'lib, ishchi o'rni yaratilib, soliq to'layapmiz. Davlat byudjetiga o'zimizni hissamizni qo'shyapmiz. O'zbekiston Angliya qo'shma korxonasi Xorazm viloyatining Urgan shahrida yiliga 8 million dollarlik tayyor trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarish quvvatiga ega loyihani amalga oshirdi. E'tiborli tomoni, o'z vaqtida qarovsiz qolgan bino va inshootlarda bugun 600 nafar inson mehnat qilmoqda. Eng muhimi, xorijlik investorlar yangi korxona uchun 5 million dollar miqdorida investitsiya kiritdi. Ko'p yillar davomida bo'sh turgan bino nol qiymatda xarid qilinib, 5 million dollarlik chet el sarmoyasi kiritilib, ustek surgach tikuvchilik fabrikasi tashkil qilindi. Korxonamiz yillik quvvati 4 million ta tikuvchilik mahsulotlarini tashkil qiladi. Korxonamizda ishlab chiqarilgan mahsulotlar qariyb 95% MDH va Yevropa mamlakatlariga eksport qilinadi.
Bugungi kunda hududlarda kommunal, qurilish va xizmat ko'rsatish subyektlariga tegishli 1573 ta, turizm va farmatsevtika yo'nalishidagi 449 ta, qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat tarmog'idagi 330 ta, geologiya, metallurgiya, moliya tashkilotlari bo'yicha 137 ta, axborot texnologiyalari sohasidagi 140 ta, sanoat zonalaridagi 99 ta, yengil sanoat, mashinasozlik va elektrotexnika tarmoqlaridagi 49 ta, ijtimoiy soha, kimyo, neft gaz, energetika sohasidagi 42 ta korxonalarni isloh qilish yoki tugatish, saqlash yoki xususiy sektorga berish masalasini o'rganish bo'yicha bosh vazir va uning o'rinbosarlari boshchiligida ishchi guruhlar tashkil etildi. Ha, mamlakatimiz iqtisodiyotida davlat ishtirokini kamaytirish borasida yangi bosqichdagi islohotlar olib borilmoqda. Bu iqtisodiyot uchun bosh og'riq bo'lgan tashkilotlar o'rnini butun jamiyat manfaatlariga xizmat qiluvchi korxonalar egallashiga ishora. Davlat ishtirokidagi korxonalarni isloh qilish yoki tugatish, xususiy sektorga berish masalasi bo'yicha bosh vazir va o'rinbosarlari boshligidagi ishchi guruhlar tashkil etildi. Ishchi guruhlar faoliyati natijasi bo'yicha davlat ishtirokidagi korxonalar masalasida qanday chora-tadbirlar amalga oshiriladi? Bu borada yurtboshimiz alohida ayni shu maqsadlarda maxsus ishchi guruhlarni tashkil qilgan. Ya'ni har bitta soha, har bitta yo'nalish, har bitta korxona birma-bir tahlil qilinadi. Buni asosida strategiyani ishlab chiqamiz. Ya'ni qaysi korxonalarni biz davlat ixtiyorida qoldiramiz, qaysi korxonalarga biz qisman yoki to'liq investorlarni jalb qilamiz, qaysi korxonalarga biz davlat sherikchilik asosida yondashamiz, qaysi korxonani biz to'liq birja orqali sotamiz. Davlat faqatgina strategik ahamiyatga bo'lgan sohalarda qoldiradi. Bugungi kunda joylarda bo'sh turgan davlat obyektlaridan maqsadli foydalanish bo'yicha ham aniq choralar ko'rilmoqda. Chorak asr davomida bo'sh turgan binolar bugun tadbirkorlar tashabbusi bilan yangicha qiyofa kasb etyapti. Muxbirlarimiz ana shu haqida lavha tayyorlashgan. Keling, ushbu lavhani tomosha qilib, suhbatni davom ettirsak, marhamat. Tadbirkorlikka qo'l urgan odam albatta yer maydoni yoki binoga ehtiyoj sezadi. Bo'sh bino ham cho'ntakbob narxda, ortiqcha qog'ozbozlik va yugur-yugurlarsiz hal bo'lishini istaydi. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan tashkil etilgan yangi tizim, ya'ni bo'sh turgan binolarni investitsiya kiritish sharti bilan sotish amaliyoti tadbirkorlarga qanoat bo'lmoqda. Ana shunday imkoniyatlarni taqdim etyapti. Bu tizim xususiylashtirish jarayonini jadallashtirish bilan bir vaqtda ishlab chiqarishga ilg'or texnologiyalarni jalb qilish, yangi ish o'rinlari paydo bo'lishida ham qo'l kelmoqda. Ayniqsa Prezidentimizning davlat mulk obyektlaridan samarali foydalanish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonida xususiy mulk va tadbirkorlikni rivojlantirish uchun shart-sharoitlar yaratildi. Muhim jihat shundan iboratki, hozirgi kunda aksiyalardan tashqari barcha davlat mulk obyektlari elektron savdo maydonchasi orqali sotilmoqda. O'z-o'zidan bu jarayonning shaffoflik va xolisligini ta'minlaydi. E'tibor bering, 2014-2017 yillarda davlat hisobidagi binolarning 96 tasi savdoga qo'yilgan, ammo shu davr ichida birorta bino sotilmagan. So'nggi 3 yilda esa 2000 dan ziyod bo'sh binolar tadbirkorlar tomonidan xarid qilindi. Demak, 3 yil ichida o'sish sur'ati 2000 barobarga teng. Misol uchun joriy yilda 411 ta obyektda investitsiya majburiyati to'liq bajarildi. Taqqoslash uchun bu 2018 yilga nisbatan 1.7 marta ko'p degani. Shuningdek, bo'sh binolarda faoliyatni boshlagan yangi korxonalarda 14924 ta yangi ish o'rni tashkil etildi. Bu raqamlar mos davrlarga qiyoslanganda 2.1 barobar o'sishga erishilganini ko'rsatadi. Hozirda 1342 ta obyektga jami 9.3 trillion so'm miqdoridagi investitsiya kiritish hamda 43376 ta yangi ish o'rni ochish borasidagi ishlar davom etmoqda. Bir so'z bilan aytganda, davlat hisobidagi binolarni sotishning yangi formati o'zini oqladi. Qashqadaryo viloyati Kitob shahrida tashlandiq binolardan birida Erkan Machinery O'zbekiston Turkiya qo'shma korxonasi ishga tushish arafasida. U import o'rnini bosuvchi zamonaviy tegirmon va omuqda yem uskunalarini ishlab chiqarishga ixtisoslashgan. E'tiborli jihati, yiliga 2 million AQSh dollariga teng mahsulot ishlab chiqarish quvvatiga ega korxona o'z yo'nalishida Markaziy Osiyoda yagona hisoblanadi. Shu tariqa, qo'shma korxona o'zidan mahsulot aksiyadorlik jamiyati tarkibida 44 ta korxonani zamonaviy texnologiya bilan ta'minlaydi. 3 milliard so'mlik majburiyatini olganmiz va shunga e'tiboran hozirgi kunda ushbu investitsiya majburiyatini to'liq bajarganmiz. Ya'ni hozirgi kunda ushbu qo'shma korxonamizda 5 milliard so'mlik investitsiya kiritilib, yangi texnologiyalarni qayta ishlab chiqarmoqdamiz. Yangi texnologiyani olib kelishdan asosiy maqsad ushbu uskunalarni mahalliylashtirish orqasidan shu 20 million AQSh dollari miqdoridagi valyutani o'zimizga iqtisod qilishni ko'zda tutmoqdamiz.
Navoiy viloyatining Karmana tumanidagi yirik majmua Karmana Golden Eggs mas'uliyati cheklangan jamiyat ham bugun bo'sh turgan obyektlardan samarali foydalanmoqda. Bu yerda ish Turkiya texnologiyasiga asoslangan eng zamonaviy uskunalar yordamida tashkil etilgan. Yurtboshimizning tashabbuslari bilan nol qiymatda tadbirkorlarga ishlamay turgan obyektlarni berib shuncha imkoniyat yaratibdi. Shu jumladan mana shu sobiq Sardoba paranda korxonasi ham ishlamay turgan bino edi. Shu binolarni yangi ishchi o'rinlar yaratinglar deb nol qiymatda berdilar. 50 ishchi o'rin bilan shu korxonani qaytadan ishga tushirdik. Bu korxonani 1 yillik quvvati 1 million tovuq ishlab chiqarib beradi. Yana bir misol. Farg'ona vodiysidagi Zahiriddin Muhammad Bobur nomidagi nodavlat ta'lim muassasasining tashkil etilishdi. Bu bino ma'lum muddat avval Milliy hunarmandchilik kasb-hunar kollejiga tegishli yotoqxona edi. Tadbirkor qarovsiz yotgan binoni nol qiymatda xarid qilib, u yerda zamonaviy maktab tashkil etdi. Lavhada ham ko'rishimiz mumkin, haqiqatda xususiy sektor vakillari bo'sh turgan binolarga investitsiya kiritib ham biznes qilyapti, ham aytish mumkinki, aholini daromadli qilyapti. Bo'sh turgan binolardan maqsadli foydalanish borasida kelajakda qanday yangi mexanizmlar joriy etilishi ko'zda tutilgan? Yurtboshimiz shunday oldimizga aniq ravshan vazifa qo'yadilarki, birinchi navbatda shu bo'sh turgan korxonalar, bo'sh turgan obyektlar ishlab ketishi kerak. Kerak bo'lsa nol qiymatda, 1 so'm qiymatda investitsiya jalb qilgan holda o'sha bo'sh turgan bugungi kunda samarasiz ishlayotgan obyektlarda ish joylarini tashkil qilib, korxonalarni yurg'izib yuborish. Aynan oxirgi 2 yilda yurtboshimiz bizga qattiq ko'rsatma berganlar, bo'sh turgan obyektlarni qimmat narxda sotmasdan birinchi navbatda o'zini egasini, tadbirkorini topib, kerak bo'lsa nol qiymatda, avvalambor investitsiya majburiyatini olgan holda o'sha obyektlarni sotish bo'yicha aniq ko'rsatmalar berganlar, bu jarayon yana davom ettirilyapti. Bu yo'nalishda yanada ishimizni jadallashtirdik. Hozir ko'proq odamlarni, ko'proq tadbirkorlarni jalb qilish maqsadida avvalambor tashviqot ishimizni kengaytirdik. Viloyatlarda biz yil oxirigacha yarmarkalarni tashkil qilyapmiz. Yarmarka deganda odamlarga shu kelib bitta joyda o'sha bo'sh turgan obyektlar to'g'risida hamma ma'lumotga ega bo'lishi mumkin. Shunday maqsad qo'yganmizki, keyingi yilni shu yarim yilning ichida bironta davlat obyektlar, bo'sh obyektlar qolish kerak. Bundan tashqari biz keyingi pog'onaga o'tyapmiz. Boshimiz o'zlar bu mexanizmni qilib berdilar. Davlat ishtirokidagi korxonalardagi bo'sh turgan obyektlarni ishchi guruhlarining ishi natijasida xatlovdan chiqarib, ularni ham tadbirkorlarga berish choralarini ko'ramiz. Dasturdagi ishtirokingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Xush kelibsiz, rahmat. Meva sabzavotchilikda ham klaster tizimini yo'lga qo'yish zarur. Bo'sh turgan yerlar, samarasiz bog' va tokzorlar o'rnida hosildor plantatsiyalar tashkil etish, meva sabzavotlarini eksportyorlar talabi asosida yetishtirish va eksportni kengaytirish asosiy vazifa bo'lishi kerak. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti. Tilimi, tilimni ming tilim qilgan. Eshitgandirsiz, akademik shoir G'afur G'ulom saxovatli zaminimizda yetishtirilgan shirasi tilni yoradigan poliz mahsulotlarga xuddi shunday ajoyib bir ta'rifni bergan. Yurtimizning o'ziga xosligi, quyoshimiz, iqlimimiz, tuprog'imiz va eng muhimi yurtdoshlarimizning omilkor va sohibkorligi tufayli meva va sabzavotlarimiz ovozasi dunyoga ketgan. Mavzuni o'rganish jarayonida qiziq bir faktga duch keldim. Olimlarimizning hisob-kitoblariga ko'ra, 1 gektar maydonda yetishtirilgan paxta xomashyosiga nisbatan uzumdan 7 baravar, gilosdan 6 baravar, yong'oqdan 5 baravar ko'p daromad olish imkoniyati mavjud. Mana mamlakatimizning meva-sabzavotchilik tarmog'i qanchalik katta salohiyatga ega ekan. Afsuski, bu imkoniyatdan oqilona foydalanilyapti deyishimiz qiyinroq. O'zbekiston prezidenti raisligida shu yilning 9-dekabr kuni o'tkazilgan video selektor, aynan meva-sabzavotchilikka ixtisoslashgan klasterlar tashkil etish, meva-sabzavotlar yetishtirish sifatini va eksporti hajmini oshirish masalalari muhokamasiga bag'ishlandi. Qayd etildiki, marketing yo'qligi jahon bozoridagi holat o'rganilmasligi oqibatida eksportbop va aynan eksport talablariga javob beradigan mahsulotlar yetarli miqdorda yetishtirilmayapti. Davlatimiz rahbari shu bois meva sabzavotchilikda ham klaster tizimini yo'lga qo'yish zarurligini ta'kidladi. Sohada ko'p yillik tajribaga ega, mahsulotlarni saqlash va qayta ishlash infratuzilmasi bor tadbirkorlarni bunga jalb qilish yaxshi samara berishi ta'kidlandi.
Har yili yurtimizda 21 million tonnadan ziyod meva-sabzavot yetishtiriladi. Bu dunyoning ayrim davlatlariga nisbatan ko'p degan. Biroq uni eksport qilish darajasi nihoyatda past. Bor yo'g'i 1.5 million tonnani tashkil etadi xolos. Xo'sh, buning sababi nimada? Axir azal-azaldan noz ne'matlarimiz betakrorligi, ta'mi va mikroelementlarga boyligi bilan nom qozongan-ku. Sarxil meva-chevalarimizga nisbatan yillar mobaynida shakllangan bunday iliq munosabat bugun ham dunyo bozorini tark etgani yo'q. Dalil o'rnida xorij safarida bo'lgan yurtdoshlarimizdan birining ijtimoiy tarmoqlarda joylashtirgan quyidagi ma'lumotlarini keltirmoqchimiz. O'zbek anori ayni paytda Janubiy Koreya bozorlaridagi eng qimmat mevalar qatorida turadi. Bir dona anorning bahosi 4-5 AQSh dollari. Joriy yil boshida Koreya Respublikasining, shuningdek, jahonning eng yirik ulgurji bozorlaridan biri bo'lmoq Garak bozoriga tashrif buyurib, mutaxassislar bilan suhbatlashganimda, ular O'zbekistonning mevalari mamlakatda xaridorligi bilan ajralib turishini, biroq O'zbekistonning meva yetkazib berish salohiyati pastligi bois aloqalar rivojlanmayotganligini ma'lum qilishdi. Janubiy Koreya bozorida yirik miqdordagi mahsulotlarni yil davomida yetkazib beruvchi hamkorlar ko'proq qadrlanadi. Xorij bozorlarida mahsulotlarimizni katta miqdorda yetkazib beruvchilar qadrlanayotgan bir paytda bizda dehqon va sohibkorlarimiz yetishtirgan mahsulotni sota olmay xunob, eksportyorlar esa meva-sabzavot izlash bilan ovora. Qisqasi, marketing ishlarini tashkil qilish, tarmoqqa erkin bozor mexanizmlarini joriy etish, talab va taklifni o'rganish, meva-sabzavotlarni saqlash, qadoqlash ishlari talabga javob bermayapti. Shu bois davlatimiz rahbari tashabbusi bilan soha faoliyatini tubdan takomillashtirish, foydalanilmay turgan imkoniyatlarni ishga solish, mahsulot hajmi va eksportini kuchaytirish bo'yicha istiqbolli dasturlar, keng qamrovli chora-tadbirlar ishlab chiqilmoqda. Jumladan, prezidentimizning 2019-yil 23 oktyabrdagi O'zbekiston Respublikasi qishloq xo'jaligini rivojlantirishning 2020-2030 yillarga mo'ljallangan strategiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmoni agrar soha faoliyatini sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarish yo'lida tarixiy qadam bo'ldi. Keyingi paytlarda faoliyati kengayib borayotgan klaster tizimi fikrimizga yaqqol misol bo'ladi. Bugungi kunda respublikamizda klasterlarga ajratilgan qishloq xo'jaligi maydonlarining hajmi ekin turlari bo'yicha paxta to'qimachilikda 67%, chorvachilikda 8%, meva-sabzavotchilikda 7.5% tashkil etmoqda. Ushbu raqamlar meva-sabzavotchilik tarmog'ini klasterlashtirish dolzarb vazifa ekanligini ko'rsatib turibdi. Sababi 1 gektar maydonda yetishtirilgan paxta xom ashyosiga nisbatan uzumdan 7 baravar, gilosdan 6 baravar, yong'oqdan 5 baravar ko'p daromad olish mumkin. Samarali bozor mexanizmi mexanizmlari tizimli yo'lga qo'yilmaganligi, ilmiy yondashuvlarning yetarli emasligi tarmoqning mavjud imkoniyatlardan to'laqonli foydalanilmasligiga sabab bo'lmoqda. Shu bois joriy yilning 9-dekabr kuni davlatimiz rahbari raisligida meva-sabzavotchilikka ixtisoslashgan klasterlar tashkil etish, meva-sabzavotlar yetishtirish sifati va eksporti hajmini oshirish masalalari muhokamasiga bag'ishlangan videoselektor yig'ilishida ham bunga alohida e'tibor qaratildi. Soha mutasaddilariga mahsulot yetishtiruvchi bilan klaster korxonasi o'rtasidagi munosabatlarni huquqiy jihatdan mustahkamlash, ikki tomonning ham manfaatlarini ta'minlash bo'yicha topshiriqlar berildi. Meva-sabzavotchilik tarmog'ida ham klaster tizimini yo'lga qo'yish zarurligi ta'kidlandi. Albatta, respublikamizning meva-sabzavotchilik tarmog'i boy salohiyatga ega. Yangicha ish uslubiga o'tish esa yaqin istiqbolda meva-sabzavotchilik va uzumchilikka ixtisoslashgan xo'jaliklar faoliyatini yanada rivojlantirishga xizmat qilishi shubhasiz. Ayniqsa, prezidentimizning 2019-yil 11-dekabrdagi meva-sabzavotchilik va uzumchilik tarmog'ini yanada rivojlantirish, sohada qo'shilgan qiymat zanjirini yaratishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori bilan mahsulot yetishtiruvchiga ham, qayta ishlovchiga ham, eksport qiluvchiga ham keng imkoniyatlar yaratilmoqda. Masalan, men shaxsan o'zim fermer sifatida juda katta bir inqilobiy o'zgarishlarni sezdimda. Muhtaram prezidentimiz juda ko'p ta'kidlagandek, klaster usuli qishloq xo'jalik mahsuloti yetishtiruvchiga nihoyatda qulay bo'ladi. Chunki klaster bu yetishtirgan mahsulotingni sotib oladi. Yana senga u yordam beradi. Men yana mamnun bo'lgan joyim, birinchi navbatda bo'sh yotgan yerlarni uzumzorlar, bog'lar va issiqxonalar barpo etib, aholiga hosilga kirgandan keyin lizing yoki uzoq muddatli kredit asosi tarqatish. Bu degani minglab ishchi o'rinlari degani. Biz bozor topolmasdan ba'zan mahsulotlarimiz uvol bo'lardi. Endi qayta ishlash korxonalarimiz ko'paysa,
Demek mahsulotlarimiz yerda qolmaydi, uni egasi bo'ladi, qayta ishlanadi. Mahsulotlarimizni vaqtida yetkazib, vaqtida klasterlarga topshirish bu bizning eng katta maqsadimiz edi. Oldimizni o'ylab o'tirardik. Bu narsani eksak, shu mahsulot, masalan, pomidormi, balg'arimi, baqlajonmi, biz uni qatga olib borib sotamiz deb o'ylab o'tirardik. Sota olarmikanmi, foyda topalarmikanmi? Endi bo'lsa, biz bu narsalarni o'ylab o'tirmaymiz. O'sha qilingan shartnomaga asosan, o'sha gektarimizga kerakli narsani ekib, mahsulotimizni vaqtida yetkazib beramiz. Dehqonlarimizning kayfiyati juda baland. Ular prezidentimizni qabul qilgan qarorlaridan juda minnatdor va albatta kelgusi yil hosilda men o'ylaymanki, bular ikki barobar mehnat qilib, ham mamlakatimizda shu o'sha oziq-ovqat bilan ta'minlashga katta hissa qo'shsa, ikkinchidan o'zlari daromadlari ko'payishiga ishonch bilan harakat qilmoqdalar. Qarorga muvofiq meva, sabzavot va uzum yetishtirish, uni qayta ishlash va eksport qilish bo'yicha klaster va kooperatsiya tizimini rivojlantirishning yangi mexanizmlari joriy etiladi. Birinchi navbatda mana shu uzum yetishtiruvchilar bilan uzumni qayta ishlovchilar va uzumni eksportga chiqaruvchilarning munosabatlariga bag'ishlangan yaxshi tizim yaratilyapti. Ya'ni bu munosabatlar shartnomaviy munosabatlar albatta hisoblanadi. Mazkur qarorda shartnomaviy munosabatlarga Qishloq xo'jalik vazirligini, hokimiyat, mahalliy hokimiyatni, viloyat hokimiyatlarini ham qo'shilishib, shu shartnomaviy munosabatlarni bugungi kunda sifatli amalga oshirilishiga zamin yaratilgan. Bu juda ham ahamiyatli hisoblanadi. Nimaga deganda, har qanday xo'jalik faoliyatidan tadbirkor maqsadi yuqori daromad ko'rish. Qishloq xo'jaligida bunaqa yuqori daromadni faqat kooperatsiya formatida ishlaganda ko'rsa bo'ladi. Ya'ni klaster formatida, ya'ni yetishtiruvchidan tortib, uni qayta ishlovchi va eksportga chiqaruvchi birgalikda ishlashsa, yetishtiruvchi qanaqa mahsulot yetishtirish lozimligini oldindan bilsa, qayta ishlovchi yoki eksport qiluvchi xohlagan mahsulotini oldindan olib bilishini bilsa, u holda u rejalashtiriladi. Rejalashtirish degani bu albatta yuqori daromadni olishga zaminni yaratadi. Shu sababli davlatimiz rahbar tomonidan aynan shu mexanizm mana shu qaror bilan joriy qilindi. Yangi mexanizm klaster va kooperatsiyalar bilan unga biriktirilgan meva sabzavot hamda uzum yetishtiruvchilarni bir maqsad yo'lida birlashtiradi. Sifatli, raqobatbardosh va eksportbop mahsulot yetishtirish sari undaydi. Urug', ko'chat, mineral o'g'it, yoqilg'i moylash materiallari va boshqa zarur resurslar bilan o'z vaqtida ta'minlaydi. Klasterlar bizga 60% avans miqdorida pul ajratib beradi. Bu nima degani? Bu bizani sifatli urug' bilan ta'minlaydi, yoqilg'i moylash resurslarini o'z vaqtida ta'minlab beradi va kelgusida eng muhimi biz yetishtirib bergan mahsulotni jahon bozoriga olib chiqadi. Fermerlarimiz bizga nima qilishimiz kerak? Mahsulotni jahon standartlariga mos ravishda yetkazib berishimiz kerak. Masalan, ekadigan paytimizda urug'ga pul bo'lmay qoladi. Keyin bo'lmagur urug' olib kelib ekamizda bozorda sota olmaymiz. Eksportga bera olmaymiz. Ular pul o'tkazib bersa, biz eksport qiladigan yoki talabga javob beradigan mahsulot olamizda. Keyin uni sota olamiz. Bog'bon va dehqonlarimiz, qayta ishlovchi va eksportyorlar o'rtasida yaxlit hamkorlik yo'lga qo'yilmagani, har biri aravani o'z bilganicha har yoqqa tortishi oqibatida xorijlik hamkorlar bilan uzoq muddatli aloqalar o'rnatishga salbiy ta'sir ko'rsatib kelayotgan edi. Qishloq xo'jaligi birlashmalari, ya'ni kooperatsiyalarning tashkil etilishi ana shu uchlik o'rtasida tizimli hamkorlik aloqalarini mustahkamlaydi. Shuning uchun ham 2020-yilda Farg'ona, Andijon va Namangan viloyatlarida 22 tumanda 30 bitta qishloq xo'jaligi birlashmalarini tashkil etish ko'zda tutilmoqda. 2021-yilda esa respublika bo'yicha 100 ta ana shunday yangi tuzilma faoliyati yo'lga qo'yiladi. Bu tarixiy voqea bo'ldi. Fermerlar bilan kooperatsiya tuzib, shular bilan birlashgandan keyin bizani qo'ygan agronomlarimiz qanaqa sifatda mahsulot ishlab chiqarishni nazorat qilib boramiz. Kerak bo'lsa o'zimiz yordam beramiz. Fermer xo'jaliklarga ham, eksportchilarga ham, bizga o'xshagan qayta ishlash korxonalariga ham juda ham katta imkoniyatlar, imtiyozlar berildi. Qarorda aniq ko'rsatilib qo'yibdiki, bu aylanma mablag'larga hozir imtiyozli kreditlar berilsin. Ekilayotgan ko'chatlarga subsidiya berilyapti.
Bu hiç kaçan bugün emez bu. Bu imkaniyetle 2020-2021 yıllarda uzun dokalısı samarasını berdi. Biz için juda katta yollar açılıyor. Oldan biz nima ekişimizi, ekke mahsulotimizni misol fermerda nima bor, şularda hisobini qilolmasdik. Hozir klaster bo'lganimizdan keyin özümüzge yerdi berdi. Özümüz biz hozirdan shartnoma qilib, hozirdan sotish imkoniyatiga ega bo'lyapmiz. Hozirgi kunda biz özü chet el bilan 45 milyon dollarlik shartnomamiz bor 2020-yilga. Joriy yilda şularda biz amalga oshirishimiz uchun bu prezidentimizni qilayotgan tashabbuslari biz uchun juda katta yutuq bo'ldi. Albatta, sohada yangi mexanizm asosida ish tashkil etish, avvalo mavjud bog' va tokzorlarni yangilashni, kam hosilli, yaroqsiz mevazorlar o'rniga serhosil ko'chatlar parvarishlashni taqozo etadi. Shu bois endilikda meva sabzavotchilikka ixtisoslashgan 55 ta tumandagi mavjud bog' va tokzorlar to'liq xatlovdan o'tkazilib yangilanadi. Qishloq xo'jaligida foydalanilmayotgan ochiq yer maydonlari, hosildorligi past bo'lgan paxta va g'alladan bo'shagan maydonlar, shuningdek, yaroqsiz deb topilgan mevazorlar joylashgan yerlarda intensiv bog' va tokzorlar barpo etish, issiqxonalar qurish hamda ularni aholiga leasing va kredit shartlari asosida berish yo'lga qo'yiladi. Bu esa nafaqat sifatli meva-sabzavot yetishtirish, balki aholi manfaatdorligi va bandligini ta'minlashdek ezgu maqsadga xizmat qiladi. Mana shu yaroqsiz bog'larimizni to'liq buzib tashab o'rniga intensiv texnologiyalar asosida bog' yaratish. Bu birinchi etapimizdagi jarayon. İkinci etapımızda bana şu samara bermeyotgan, yani fermerga iqtisod bermeyotgan bog'larimizni buzib o'rniga qaytadan eksportyorlarimizni, qayta ishlovchilarimizni talabidan kelib chiqib, ana shu yerda bog' tashkil etiladi. Ya'ni uni sortlari, uning navlari va uning turlariga asosan katta-katta plantatsiyalar ekilishini joriy etiladi. Xuddi shunday mana shu 55 ta tumanlarimiz va boshqa tumanlarimiz ham har bir o'sha mahsulot turlariga qarab ixtisoslashgan, ya'ni uni iqlim sharoitidan kelib chiqib, o'sha sanoat bob yoki eksport bob mahsulot yetishtirishga ixtisoslashtirildi. Qarorda 2020 yilda 26 ming gektar kam hosilli va yaroqsiz bog'lar o'rnida intensiv usulda 7 ming gektarda gilos, 8 ming gektarda yong'oq va shaftoli, 8,5 ming gektarda o'rik va anor hamda 2,5 ming gektarda olxo'ri bog'lari tashkil etish vazifalari belgilab berilgan. O'zbekistonning har yerini elma bog'chasi doldursan ne olur? Biz zamonaviy olma bog'i tashkil qilmoqchimiz. Bir qismi bozorga olib chiqilsa, qolganini sanoat uchun mo'ljallayapmiz. Biz har tomonlama mukammal bog'lar barpo etamiz. Eksport bob mahsulotlar yetishtiramiz. Ular Osiyo, Yaqin Sharq, Yevropa, Turkiya, Rossiya bozorlaridan o'rin oladi. Mahsulotlarimizni eng avvalo tashqi ko'rinishi va qadoqlashiga alohida e'tibor beramiz. Kichik yelim paketlarda qadoqlaymiz. Sovutgichlar tashkil etamiz. Sovuq havo tesislari. Bugungi kunda respublikamizda yetishtirilayotgan 80 turdan ortiq qishloq xo'jaligi mahsulotlari dunyoning 66 ta mamlakatiga eksport qilinmoqda. Biroq mamlakatimizning bu borada salohiyati nihoyatda katta. Eksport geografiyasini yanada kengaytirish imkoniyati mavjud. Qarorga asosan endilikda meva-sabzavot va uzum mahsulotlarini turlari bo'yicha noananaviy bozorlar, xususan Xitoy, Koreya, Hindiston va Yevropa ittifoqi davlatlariga eksportni kuchaytirish bo'yicha yo'l xaritasi ishlab chiqiladi. Bunda mahsulotlarni tashishda undiriladigan to'lovlarni kamaytirish, meva-sabzavot va uzumni xalqaro talablar asosida sertifikatlash ishlarini jadallashtirish kabi bir qator dolzarb masalalarga alohida e'tibor qaratiladi. Oldin bunaqa tizim bo'lmagan. Bu bevosita bizning prezidentimizning tashabbusi bilan bo'lgan, ko'pdan kutilgan yangi bir tizim. Endi bu qaroriga yana bitta joyi bor. Sog'lomlik sertifikatsiz na uru, na ko'chat endi O'zbekiston kelmaydi bundan keyin. Chunki ko'plarda sertifikatsiz olib kirgan, u hosil ola olmagan. Hozir esa bu qaror bilan har bir ko'chat ham sertifikatli bo'lishi shart. Chunki sertifikatlangan mahsulotda kafolati bor. Sog'lomlik sertifikati uni kafolatini beradi 50%. Bugungi shiddatkor davr tashqi bozorlarda raqobatbardosh meva-sabzavot va uzum mahsulotlari yetishtirishni, hosildorlikni oshirishni talab qilyapti. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan ilgari surilayotgan yangi mexanizm esa soha faoliyatini tubdan yangilash, samaradorlikni oshirish, nafaqat ichki bozorda, balki tashqi bozorda ham xaridorgir mahsulot ishlab chiqarish, uni saqlash, quritish va qayta ishlash bilan bog'liq barcha bosqichlarni qamrab oladigan yaxlit tizim yaratish imkonini beradi. Eng muhimi, uzoqni ko'zlab amalga oshirish
qilayotgan bunday islohotlar oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, ekologik toza mahsulot ishlab chiqarish, respublikamizda yer-suv resurslaridan oqilona foydalanish, sohaga fan va texnikaning ilg'or yutuqlarini jadal joriy etish orqali dehqon va mirishkorlarimizning daromadini ko'paytirish uchun muhim omil bo'ladi. Hindistonning eng ommabop nashrlaridan biri The Blue Moon jurnali qadimiy Xiva shahri haqida maqola chop etdi. Xiva qalbingizni rom qilishi mumkin bo'lgan qadimiy o'zbek shahri sarlavhali ushbu maqolada mamlakatimizning ulkan sayyohlik salohiyati haqida so'z yuritiladi. Buyuk Britaniyaning Qirollik xalqaro munosabatlar institutiga tegishli bo'lgan Chatham House saytida ham O'zbekistondagi oxirgi 3 yillikdagi islohotlarga bag'ishlangan maqola e'lon qilindi. Aytmoqchimanki, yurtimizdagi yangilanishlar nafaqat bizni to'lqinlantirmoqda, ayni chog'da bu o'zgarishlar xorijlik ekspertlar, dunyo ommaviy axborot vositalarining ham e'tiborini tortmoqda. Aslida bunday yuksak ta'riflarni mamlakatimiz rahbarining qat'iyati, xalqimizning o'z kelajagini qurish yo'lida amalga oshirayotgan ishlarga xayrixohligi va kamarbastaligi e'tirofi desak ayni haqiqatdir. Mamlakatimizdagi saylovlarga bir hafta qolmoqda va bu mavzu butun jahon hamjamiyati tomonidan keng muhokama etilmoqda. Xorijiy ommaviy axborot vositalari qatorida xalqaro tashkilotlar missiyalari tomonidan ham saylovga tayyorgarlik jarayonlari baholanmoqda. 12-dekabr kuni Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatligiga bo'ladigan saylovlarga ko'rilayotgan tayyorgarliklarni kuzatishlar jarayoni to'g'risida Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi kuzatuvchilari missiyasi oraliq hisobotini e'lon qildi. Unda aytilishicha, missiya erkin va mustaqil o'z ishini amalga oshirdi. Qator yangiliklar e'tirof etildi. Unda jumladan shunday deyiladi. 2019 yilning iyun oyida qabul qilingan saylov kodeksi saylovlarga tayyorgarlik va uni o'tkazish bilan bog'liq qator yangiliklarni o'z ichiga oladi. Markaziy saylov komissiyasi tomonidan Yangi O'zbekiston yangi saylovlar shiori ostida saylov kampaniyasiga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish bo'yicha izchil va tashkiliy ishlar amalga oshirilmoqda. Markaziy saylov komissiyasi ilk marotaba nogironlar hamda O'zbekiston Respublikasining xorijda yashovchi fuqarolarining saylov huquqlarini ta'minlash ishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi alohida qarorlarni qabul qildi. Ilk marotaba saylovchilarning yagona elektron ro'yxatini shakllantirish bo'yicha axborot tizimi ma'lumotlari asosida saylovchilar ro'yxati tuzildi. Ushbu saylov kampaniyasida 2019 yil yanvar oyida tashkil etilgan O'zbekiston Ekologik partiyasi ilk marotaba ishtirok etmoqda. Davlat markaziy va hududiy telekanallari, shuningdek respublika aholisi katta qiziqish bilan tomosha qiladigan xususiy nodavlat telekanallarda har hafta siyosiy partiyalar vakillari deputatlikka ko'rsatilgan nomzodlarning teledebatlari bo'lib o'tmoqda. Saylovchilarni qo'shimcha xabardor qilish maqsadida saylovlar 2019 mobil ilovasi ishlab chiqilgan. Dunyoda o'z mavqeiga ega The Diplomat nashri yana mamlakatimizga e'tibor qaratib, uning Markaziy Osiyodagi mavqeini yuqori baholaydi. Gap mintaqa davlat rahbarlarining yaqinda bo'lgan Toshkent uchrashuvi haqida ketmoqda. Iqtibos keltiramiz. O'zbekiston prezidenti qo'shnilar bilan munosabatlarni yaxshilashni tashqi siyosatning ustuvor yo'nalishlaridan biriga aylantirib, hamkorlik yo'lidagi ko'plab to'siqlarni olib tashladi va kelgusida mintaqa birlashuvining yanada rivojlanishiga hissa qo'shadigan jarayonlarni boshlab yubordi. Shavkat Mirziyoyevning Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining norasmiy uchrashuvlarini o'tkazish tashabbusi mintaqaviy hamkorlikning yangi davrini boshlab berdi. Mintaqa ichidagi bordi-keldilar, aloqalar, sarmoyalar, madaniy almashinuvlar va o'zaro hamkorlikning o'sishi mazkur tashabbusning muvaffaqiyatini keskin oshiradi. Mintaqaviy o'ziga xoslik va undagi davlatlar manfaatlarini hisobga olgan holda institutlashtirish jarayoni innovatsion natijalarga erishishini kutishimiz mumkin. Endi esa Yevropada O'zbekistonga bo'lgan qiziqishning oshayotgani haqida. Italiyaning yetakchi gazetalari, xususan Corriere della Sera nashri, O'zbekiston Italiya uchun Markaziy Osiyo davlatlari bozoriga kirishda muhim darvoza bo'lib xizmat qilishini ta'kidlaydi va buning sabablarini keltiradi. So'nggi 3 yilda prezident Shavkat Mirziyoyev rahbarligidagi mamlakat xorijiy sheriklarga hamkorlikning keng imkoniyatlarini taqdim etgan holda tashqi dunyoga yanada ochildi. Italiya kompaniyalari keng turdagi mahsulotlarni birgalikda ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish uchun o'z texnologiyalarini va know-how'larini namoyish etgan holda O'zbekiston bozoriga faol kirib borishlari kerak. O'zbekistonga tashrif buyurgan Lombardiya delegatsiyasi vakillari mamlakatdagi sarmoyadorlar uchun soliq imtiyozlari, erkin iqtisodiy zonalar tarmog'i va chet el kompaniyalari uchun yangi infratuzilmalarni yaratish rejalashtirilayotganidan juda xursand bo'lishdi. Bularning barchasi hamkorlikni yo'lga qo'yish uchun yaxshi imkoniyatlar mavjudligini ko'rsatadi. Hayotimizda sezilarli iz qoldirgan yana bir haftani yakunlar ekanmiz. Oldimizda yanada kattaroq vazifalar, yanada ulkanroq rejalar bilan
yangi haftani qarshi olishga ko'tarinki ruh bilan tayyormiz. Kelasi hafta aynan shu kuni yangi O'zbekiston yangi saylovlar shiori bilan Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatligiga saylovlar bo'lib o'tadi. Siyosiy partiyadan qay birining saylovoldi dasturi xalqchil. Qaysi partiya xalq manfaatlarini himoya qila olishga qodir nomzod? Nomzodlardan qaysi biri deputatlikka munosib o'ylaymizki, siz bu savollarga allaqachon javob topib ulgurdingiz va 22 dekabr kuni o'zingizning kelajagingiz uchun ovoz berasiz. Tomosha qilganingiz tahlilnoma dasturi edi. Yana ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.